سلام اموزلری دینی لرین دو برگانی بسلری این که آن باور چه که حاکم از تابش رو بیاریم سیز که اچ گوبریک تو من حاکم لیگی چکار بیری اپ شونه قیس حاکم قنده کورمستن چکار بیریش ممکن آتا من اشه پلده اکتر پل بویگم بسیز ای رو نیچیم نمیگه میلو خوکم جه حقم اوزم ده حقم جه اولر نمه حق سلوه لابه حالات نامنه کورو ترو بله ترو پل بویگم سورو من من اتکاس کنیم و خوردم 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 خانم بکمایش لرن خانم که تیگان میمزد لیکن شو پرافیلاکتیک اینسپیکتر لرد لرد دواگرنی خمیمز بزمایل سیزدر یه سیزد خانه از اگم من کلیب ارگن ارگنسم سیزد شیریک لرزن خود تو شون تسکل یپدن شون در بس سیزد اومر آمو گمز یا بو مسئله در Əqdaməgi əsasən bilər kadastrıqə müracaqdıqə sütkə verirlər deyək, 2016-cı il bilər sütkə verirək legalik hukuna etiraf qılış haqqıdır. Legalik hukuna etiraf qılış haqqıdır, məcburiyyət qoruyab kadastrıqə, ne ki kadastr. Mənə şiirdə 95-ci ildən beri növvəçilik qılıb ailəmiz bilən işləyəbbəz. 2005-ci ildə sotiladi degan xabar chiqqan uchun biz sotib oldik mana shu do'konni endi sotib olganimiz endi kadastr qildirishimiz kerak deb 2016 yildan beri harakat qilyapmiz lekin mana shu narsani kadastr qildirolmayapmiz biz ilojini topolmayapmiz qachongacha endi men shunaqa qilib yugurib yurishim kerak 2016 yildan beri yuguraman shu narsaga sudga berdilar da'vogar Mirzayev Zokirjon tomonidan Sütte ne kadar karar çıkarıldı? Sütte bana şu Egalik kokunu etraf edilsin degen kokası verişti. Yani dava geldi, davası kanatlandırılsın dedi mi? Kanatlandırılsın deyişti. Lekin biz kadastrge borsak kadastr deyle gelişti. Gelip koru bizge nama bana bana tamamizde devlet naması deyge ishlaydi yo'llar bor ekan dedi biz uni ishtima qila olmaymiz dedi ikki xonasini chizib beramiz xolos deyishyapti o'tkir aka mana baa murojaatchimiz baq kadastrni boshlig'i baqodam qarash bino aka shartnoma qilishyapti shartnomaga asosan ular kadastrga murojaat qilgan sudga beringlar deyapti 2016 yil bular sudga beryapti egalik huquqini e'tirof qilish haqida egalik huquqini e'tirof qilish haqida majburiyat qo'yyapti kadastrga lekin kadastr nimagadir nima bo'lgan manga qorong'u nima qilib bermayapti uni ro'yxatga olib hali egalik huquqini e'tirof qilib bermayapti kadastr qilib bermayapti endi undan keyin 2017 yil bular qaror chiqarib qo'yganligini aytyapti и mana bu binoni bular dallatnoma mahallada hamma yo'q bor binoni bu o'zi ikkita xona bo'lganda katta xona o'sha ikkita katta xonani bo'lib beringlar deb iltimos qilyapti bularga nechinchi yil bo'lyapti bu iltimos qilgani bo'lib berish haqida ishlatib turaylik deb ishlatib turaylik degani edi shu 95 yillarda ha ishlatib turaylik degan bitta kartonda to'sishgan mana shu yerda mana keling kiraylik ichkariga bitta kartonda to'sishgan ikkita joyini berishgan ularga bitta tom lekin hozir qayerga kiramiz ko'rasiz bitta tom tom bitta binoda nima qilib yuborishgan pechkani yopib yuborishgan pechka pechka borligi uchun yopib yuborishgan pechka mana shu binoni nima qilib berishgan vaqtincha foydalanish uchun nima qilgan ular aytyapti velsixona hech qachon ko'chada qolmaydi deyapti uni buzib turib boshqa yerdan qurish uchun bu ham ketish kerak deyapti velsixonaga alohida joy qilib beraman deyapti ular undan voz kechgan yo'q mana bu devor qachon qurilgan bu devor keyin qurilgan bunga tipsa kartonda qo'shib allaqa qilib berib turganligi haqida mahalladan tadbirnoma qilib mahalla faollari mahalla raislari qo'yib qo'yyapti qayerda tipsa kartonda to'silgan xullas tom bitta aka bitta tom mana ko'ryapsizmi hujjatlar bor ham qarang tomni qarang bitta tom bitta tom bitta bino mana shu nimaga biriktirilgan nima
mahalladan davlat nomasi bilan hamma bilan gaplashib chiqdim o'sha. Haqiqatan ham nima qilishyapti? Odamlar tasdiqlayapti mahalla faollari, mahalla raisi kelib mashina davlat nomasiga. Haqiqatan bino necha joyda nima qilish, gul berish haqida davlat nomasi bergan, gul berilgan ularni. Xalqlar qarori ham bularga chiqyapti. Masih kuchda. Bundan keyin yo'q. Buni buzib turib, zo'rta turibsiz-da bino ko'rsalaring. Buzib turib, boshqatdan qurish uchun bu yerga ketish kerak. Buzib turib, buni qurgandan keyin ularga ajratib beraman deyapti. Aloqani ko'chada qoldirmayman deyapti. Ularning maqsadi. Yo'q, bitta sotvorni boshqaboda ro'yxatga qatnashdi. Ha, ariza tushgan. Hujjat tayyorladi. Mana advokatlarimdan kelishdi. O'sha ikki xonaga berdi, qilaman deb. Sud qarorini mana ikki xona ko'rsatganda, bitta yo qurilishini yo foydali maydoni ko'rinmaganda, aniq ko'rsatdi. Unda boshqa agar o'sha narsalar bo'lganda boshqa narsa bo'lardi. Lekin keyin shu ikki xonaga hujjat tayyorladi. Tayyorlab o'zlari boshqaroq bo'ldi. Qidiruvdiki, yo'q, men qo'qilmayman. Mana mahallani davlat nomasi bo'yicha qilaman. Mahallani ham davlat nomasi bo'yicha. O'sha ariza bo'yicha deyapti. Ha. Ariza bo'yicha hujjat tayyorladi, bular qo'l qo'ymaymiz deyishdi. Dalon qamasini qilib arizasini berdi. 2017-yil chiqqan qaror. 2016-yil qaror chiqyapti aka. 2016-yil. 2017-yil hokimiyat qaror chiqaryapti bitta. Qaraqdir davlat nomani nima qilib, vaj qilib, asos qilib. Kimga chiqyapti qaror? Xo'p, maslahat ko'rsatdim. Ularda hammasi bilan gaplashdim. Haqiqatdan bino, mana bino. Bizga kartonda boshqa to'silganligi haqida asos qilib berishgan. Mana sizlarga beryapti. Davlat nima kadastr agentligi 3-ko'prik tumani filialiga taqdim qilish uchun berildi deyapti. Mana 17-yil 28 noyabr kuni. Haqiqatdan bino bularga qarashliligini. Olsot chat nomeri ko'rsatilmagan ekan. Yo'q, ko'rsatilmagan. Ko'rsatilmayapti. Sudga ta'lim qilinyapti. Ha, bo'laveradi. Endi hozir sudga ta'lim qilib, o'sha narsalarni ko'rsatib chiqarib bersa, yeri qancha, ana unda boshqa narsa. Hozir iloji boricha. Bu qachon qurilgan?
Sizlar ham o'zlaringiz dinyalaringizda o'rganib bersalaringiz imkoni boricha aka. Hokim o'z topshiriq berdi-yu sizga. Shu narsa bo'yicha o'rganib bersalaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi, ular ham sudga beradi. Buni bekor qilish kerak-da, mana 200 kvadrat degan. Lekin aniq o'lchagan joyida qoldi. Shunaqa aka, mash xolos. Shu ko'rsatgan ortiq. Hokimga ham shuni tushuntirdim-da hozir. Bunaqa holat. Mana bitta bino, mana ko'ryapsizlar o'zingiz. Lekin ma alina qayap ali jinni ham ayonda bitta narsa tomosida foydalanish mumkinda bu narsa chiqiladi xulosa beriladi yoki bo'lsa o'rganib bersalaring qonun doirasida aka qonun doirasida chiqiladi turib bersalaring bo'ldi hozir ikkita xonador xolos bu yerda hozir bizni foydalanib turganimiz ikkita o'sha o'zlari ularga nima qilingan o'zlari olingan joy o'zlari yo'q qo'yganda ba'zi joy. Bu xonada ham aytsa, derazamga esib o'tirdi. Buni ikkita xona bo'ladi-da, buni bilan, buni ikkita xona bo'lgan, aytib bo'lsa to'sib qo'yishga bo'ladi. Zagarodka qilib qo'yishga xolos. Bitta bo'lsa bitta xona o'zi, ikkita bitta xona bo'ladi. Buni bilan buni bo'ladi. Shunga men dallatnomani sizga o'qib bersam, mazmunini keyin ikki og'iz savolim bor. Agar qarshi bo'lmasangiz, otaxon. Mana dalolatnoma 2017-yil 28-noyabr bizlarga ushbu dalolatnomani tuzuvchilar mahalla faollari E. Jo'rayev, B. Madaminov, O. Umarov, T. Karimov, T. Meliboyev va Uchko'prik tuman Qurbon Qashqar MFI raisi A. Marahimovlar Uchko'prik tuman Tojik MFI Tojik qishlog'ida yashovchi 1900 mazkur noyoxona bino inshootlarini Zemirzayev nomiga kadastr pasportini shakllantirish uchun hech qanday nizo va e'tirozlar mavjud emas. Dallatnoma kadastr agentligi Uchko'prik tumani filialiga taqdim qilish uchun berilyapti, deyapti. Rahmat. Biror narsani tushunmasangiz, tushuntirib beraman, ota. Yo'q, tushundik endi. Mana shunga sizlar faollar qo'l qo'ygansizlar. Bu to'g'ri deb bo'lsa, o'sha pastin joyiga bo'lganga. Hazırlaşar da. Hayır, o ne için? 17. yıl. Okuşken. Okuşken. Demek hakikaten o şey gipsokardon bilen tosilgenliğini körgensiler. Doğru mu o şey? Gipsokardon bilen tosilgenliğini körgensiler. Oldu? Hakikaten demek dallatnoma doğru. Rasmiyleştirilgen. Şunerli. O da? Hani yine bir daha vereyim. To'pnaga Karimovsizmi bu? Qo'l qo'ygansiz. Kim qo'l? Men deb qo'ydim. Bizlar kim ushbu davlatnomani tuzuvchilar mahalla faollari E. Jo'rayev, B. Madaminov, O. Umarov, T. Karimov, T. Meliboyev va Uchko'prik tumani Qurbon Qashqar MFI raisi A. Keyinchalik mazkur ikki xonali noyoxona bino inshootlarini tuman IIB profilaktika inspektori xizmatxonasi ham
mavjud bo'lgani uchun o'zaro kelishib binoning o'rtasidan gipsokarton orqali devor bilan bo'lishib Mirzayev nomiga mazkur to'rt xonali novoyxona bino inshootlariga nisbatan kadastr hujjatlari rasmiylashtirilishi lozim. Mazkur novoyxona bino inshootlarini Mirzayev nomiga kadastr pasportini shakllantirish uchun hech qanday nizo va e'tirozlar mavjud emas. Davlatnoma kadastr agentligi Uchko'prik tumani filialiga taqdim qilish uchun berilgan deyapti. Ya'ni o'sha ikki xonali katta xonaga qaror chiqyapti. Fuqarolik ishlar bo'yicha Qo'qon tumanlari sudidan qarori. Endi kadastr agentligidan kelgan paytda ikki xonasi to'rt xonaga aylanib qolyapti. Ya'ni davlatnomada aytilyapti, o'sha ikki katta ikkita xona bo'linib turib, nimada gipsokartonda bo'linib turib, profilaktika xonasi qilinyapti. Sizlar shu narsani tasdiqlayapsizlar, ya'ni haqiqatan profilaktika xonasi Zamirzayevga tegishli deyapsizlar. Mana qo'l qo'yyapsizlar shu nimaga davlatnomaga. Haqiqatan shu dallolnoma to'g'rimi? To'g'rimi? Kelishgan. Ashu profilaktika xonasi bilan ashu profilaktika inspektori bilan kelishgan holatda shu narsani buzib turib, ashu buzib deyman, bo'lib turib, profilaktika inspektoriga bo'lib berilganligi haqida tasdiqlaysizlar. Endi o'shani hozir biz kadastrga beryapmiz. Kadastr kelib to'rt xona ekan, ham profilaktika xonasi ekan deydi. Bularda nizo yo'q o'rtada. Ular mayli, siz mana bitta bino ekan, biz haqiqatan nima qildik, buni ko'rdik, ularda nizo yo'q. Faqat kadastr qilib bermayapti bizga. Kadastr yo'q. Shu dallatnomani. Bu nima degan nima? Qilib bermayapti. Mayli. Shu dallatnomani ko'rib turib, bilib turib qo'ygan, to'g'rimi? Ko'r-ko'rona qo'ymagansizlar. Yo'q, bu yerda shunaqa katta shunaqa ichki ishlar atrofida xonasi bor, ikkita bo'lingan. Bular o'zi asl gaplardi keyin hamma yo'q. Keyin o'sha profil xonasiga berishgan, joy yo'qligi uchun-da. Biz o'qib o'rganib, keyin haqiqatan shunaqa deb bir kelishilgan holda qo'l qo'yganmiz shu yerga. Savolim bor. Davlatnoma yuzasidan. O'zingizni qidirib o'rlang, shaharda. Qo'l qo'ygan ekansiz. Bor, qo'lim bor. B Mamad Madaminov bog'ladi. Ha, sizsiz, to'g'rimi? Sizga ikki og'iz jurnalist surishtiruvda nima qilib olaman, yozib olaman. Nima? Shu mana shu savolga, mashinga baram sol. Nima qiling? Do'konni nasibdaymi? Bahodir tog'asiz? Bahodir Mamadinov mana qo'l qo'yyapti, davlatnoma qilinyapti 2022 yil 28 noyabr kuni. Bizlar kim ushbu davlatnomani tuzuvchilar? Lekin bularning mulki ekan-da, to'g'rimi? Endi qonun bo'yicha bularniki, bular qilmagan ekan-da, kadastr qilib olish kerak. Andrey, ko'rdingiz-ku, sharoitimda meni hozir narsa qilolmadim ham hozir ham o'sha nimasida hech qanaqa atkaz qilolmaydi nima qonun chiqardiku qonun chiqardiku qilinsin dedi qolib ketgan kadastr qolgan nimalarni qo'shnaga atkaz qilyapti yozinggina yozyapmizda o'shanga kelyapti kadastrni qo'shna bilan hech qanaqa atkaz qilolmaydi endi kelib ko'rish kerak haqiqatda uchastkovoy ke kim bergan u paytda bilmayman. Keyin bunday bo'pti Bahodir aka. Qarang, to'g'ri bo'ldi. Nima qilaylik? Bu dedi gaplar nima? Bahodir tog'a mashina ko'rib turib, o'qib turib qo'l qo'ygandingiz, to'g'rimi? Ha, ha, bo'ldi. Rahmat Bahodir tog'a. Men atkaz qilmayman, qo'lim qo'limda ish qachon. Bo'ldi. Kim kelsa, menga davlatnomani o'qib beraman. Men asl ikkita savolim bor shunda. 2022 yil 28 noyabr kuni davlatnoma tuzilyapti Qirg'iz qishlog'i. Hududida bizlar kim ushbu dallatnomani tuzuvchilar mahalla faollari E. Jo'rayev, Madaminov, O. Umarov, T. Karimov, T. Melliboyev va Uchko'prik tumani Qurbon Qashqar MFI raisi A. Marahimovlar Uchko'prik tumani Tojik MFI Tojik qishlog'ida yashovchi 1970 yil 26 aprel kuni tug'ilgan Mirzayev Zokirjon Hamidovichning murojaatini o'rganish davomida quyidagilarni aniqlandi. Qora Zamirzayev 2005 yil 14 noyabr kuni Uchko'prik non ishlab chiqarish MTJ bilan 3 sonli mulkni sotish haqidagi oldi sotish shartnomasiga asosan Uchko'prik tumani Qurbon Qashqar MFI Yangi Kent Qirg'iz qishlog'ida joylashgan. Haqiqatan ikki xonali bino inshooti 4
to'r xonaga shu gipsa kardondan bo'linganligini tasdiqlaysizmi, to'g'a? O'z ko'rgansa, haqiqatan bitta tom ekan, men ko'rsam bitta tom ekan. Shu ichki ishlar profilaktika inspektor xonasiga o'sha o'z xohishi bilan o'sha turib turish uchun berilganligini tasdiqlaysizmi? Sizga rahmat, to'g'a. Shu savollarni bermoqchi edim. Haqiqatan mana fuqarolar ishlar bo'yicha Qo'qon tumanlararo sudining 2016-yil 8-iyul kuni hal qiluv qarori chiqyapti. Ya'ni o'sha ikki xonali katta xonani nazarda tutganda albatta kadastr qilib bergan. Lekin ikki xona u даже g'ishda ham yopilmagan ekan, просто nimada gipsa kardon bilan to'sib qo'yilgan, qurali nima qilib qo'ygan ekan? Просто to'sib qo'ygan. Ha, to'sib qo'ygan ekan. Shu kadastr qilib bermay turganligi uchun mana men kelib o'rgansam, sizning sheriklaringizdan xuddi shuni tasdiqlayapti. Haqiqatan gipsa kardon bo'lgan. Gipsa kardonda просто to'sib qo'yib turib, vaqtincha bergan deyapti. Haqiqatan shu vaqtincha berganmidi? O'shanaqangi vaqtincha to'sib turar edik, shunday edi. Qilingan shu vaqtda. O'zlari kelishib, ular bilan bular aqadan uni olib, bu tomonga nima yotib, yana bu tomon berog'idan nima yotdan. Yo'g'aroy. Bo'lgan, o'tgan. Lekin shu profilaktika inspektori bularni bino inshootiga qo'shilganligini tasdiqlaysiz. Ha, shunaqa. Rahmat sizga, to'g'ri. Men shu binoni sotib olganman, ana shu yerda. O'sha 2005-yildan beri 95-yildan beri oynam bilan ishlayman mana shu yerda. 2005-yilda sotib olganmiz. O'shandan beri ishlar mana shu 16-yilda sud qarorini oldik. Lekin mana shu kadastrlar chizib bermayapti bizga. Nimaga chizib bermayapti? Men sababdan. Ikki xonasini chizib beramiz. Biz dedi, qonun himoyachilarini xonasiga tega olmaymiz dedi. Ha, bo'pti dedim. Sudga nimaga bordim? Hokimiyatga bordim. Hokimiyat nimaga kir deyapti? O'sha davlat ichki ishlarga bor deyapti. Ichki ishlardagilar hokimiyat qilib bersin deyapti. Oxiri hokimiyatdan ichki ishlarga o'tib, ichki ishlardan ruxsatnoma oldim shu narsaga. Ya'ni siz men tushunishim bo'yicha sizning binoingizga ichki ishlar profilaktika inspektorining xonasi, to'g'rimi? Xonasi bo'lgan, ha. Xonasi hozir paytda joylashgan, to'g'rimi? Joylashgan shu narsaga. Ha, siz o'sha xonaga da'vogarlik qilyapsizmi hozir? O'shinga da'vogarlik qilyapman, chunki men binoni sotib olganman butunicha. O'sha inspektor o'tirgan xona uchun bizga qilib bermayapti shu narsa. Lekin bular da'vogarlik qilmaymiz biz, mayli. Chizdi deysiz, sizning xonangiz ekan. Biz chiqib ketamiz, bizga nimasi yo'q uni deyapti. Lekin bu narsaga kadastrlar ko'z yumyapti. 2005-yilda biz shartnoma asosida sotib oldik do'konni. 2016-yilda sud qarori chiqyapti xo'jayinimning nomiga. Legallik huquqini e'tirof etilsin degan. Lekin 2017-yilda hokimiyat tomonidan qo'shni Burxonxon nomiga qaror chiqarib beryapti. Bu Uchko'prik tuman hokimligi chiqarib beryapti. Shuni qaysi hokim qanday ko'rmasdan chiqarib berishi mumkin? Kimga biz murojaat etishimiz kerak? Qanday qilishimiz kerak? Shuni shu haqda bizga yordam qilinglar axir. 8 yildan beri shu narsaga yuguraman men. Juda charchab ketdim. Juda charchab ketdim. Oilam shu imorat yangilashim kerak men. Qachongacha bu turishda ishlayman? Eng eski imorat bizniki qolib ketdi mana shu yerda. Men shuni yangilashim kerak deb yuguryapman. Lekin hech kim shu narsaga quloq solmayapti. Shu narsani bizga qilib beringlar axir, yordam qilinglar. Hokimlik nima uchun meni o'z joyimni o'z nomiga olishi mumkin? Nimaga meni huquqimga, haqqim, o'zimda haqqimga ular nima haq sola oladi? Nima uchun? Nima qilish kerak bu narsa uchun? Binoni buzib, biz yangilamoqchimiz, xudo xohlasa, yangilasak profilaktika xonasini, bitta xonasini qilib beraman. Shularda shu nimalarni sarson qilmayman men, xudo xohlasa. Yonimda tursa qayta menga yaxshi. Profilaktika xodimlari hech qachon sarson bo'lmaydi. Shu narsani qilib berishga va'da beraman men. Mana shu imoratni yangilab, xudo xohlasa, chiroyli qilib imorat qilsam,
qibiraman shu narsani. Xudoga biriktirilgani uchun biz bu narsani buzolmayapmiz, yangilolmayapmiz. Mana shu bitta binoligi uchun bu narsani buzib yangilolmayapmiz.